Qani, qani, Sardor polvon Mahkamboy kelyapti, yuqoriga 0,5 million so'm, 500 ming so'm. Bravo, Sardor polvon Mahkamboy. Tamom. Haydang, kurashing. Sardor polvon. 500 ming so'm, 0,5 million so'm solim berasizlar. Sardor polvon. 500 ming so'mga tashladi. 0,5 million so'mga ot. Beshkapa Zarif bobomizni 91 shanomlatlari bilan tashladi. Beshkapa Zarif bobomizni 91 shanomlatlari bilan. Mashhur 91 bilan omadim bersin, uzoqda aka. Mashhur 91 shanomlatlari bilan tashladi. Qani. Uchta Sardor mahkam bo'l, Sardor. Sardor bobo mahkam bo'ling, kelyapti yuqoriga 40 dollar. Zarif bobomizni 91 bilan keldi. Sardor polvon. Omon bo'lsin. Sardor polvon Zarif bobomizni 91 chanomlatlari bilan tashladi. Zarif bobomizni 91 chanomlatlari bilan. Omon bo'lsin. Oybota Kimniki edi? Komilxon eshonbobomizning 1.6 dollar so'mlatlari bilan Doston polvon bir sarka 300 son beringlar, beringlar. Doston polvon Mamirxon eshonbobomizni 1.6 dollar so'mlatlari bilan omon bo'lsin. Sardor mashhur 91 bilan qani keldi yuqoriga. Jo'rabek polvon Ispansadan Ibrohim hoji bobomizni tavrasi bilan 300 ming so'mga halollab keldi. Sardor ayda, ey otto kundan qila. Sardor shulovga olay deydi. Halol. Beshkapadan Sardor polvon, Beshkapadan Zarif bobomizni 91chasi bilan 300 ming so'mga yakkalab halollab keldi. Yashang polvon. Solimini bering Jo'rabek polvon. Algardan Jo'rabek polvon 300 ming so'mga Ispansa Ibrohim hoji bobomizni tavrasi bilan yakkalab halollab keldi. Abduhakim hoji bobomizni bojasi Abbos akamiz nomidan 500 ming so'm solim keldi. Rahmat. Ko'tarildi birinchi ulovimiz. Sarka 200 ming so'm solim olasiz, polvon mahkam bo'ling. Ana Sardor polvon mahkam bo'l, qani halollaysan, poklaysan, mahkam bo'l polvon. Halol. Sardor polvon Beshkapaning polvon omadlarini bersin, Sardor polvon. Ikkinchi ulovimizga Nuriddin polvon Sarif tepaning polvon omadlarini bersin. Sardor polvon birinchi ulovimizga bir sarka 200 ming so'm solim berasiz Sardor polvonga. 100 ming hadya berdi. Qamchilab qo'yib yubor. Halol. Beshkapa Sardor polvon. Beshkapa 91. Beshkapadan Zarif buvoni 91 bilan. Beshkapadan Sardor polvon Zarif buvoni 91 bilan. Mashhur 91 bilan. Bir gilam usti 300 mingga.